Xalqaro bag'ri kenglik kuni. Xalqaro UNESCO tashkiloti 1995-yil 16-noyabrda Parijda tashkilot bosh konferensiyasining 28-sessiyasida bag'ri kenglik tamoyillari deklaratsiyasini e'lon qilgan. Hozirda ushbu sana butun dunyoda xalqaro bag'ri kenglik kuni sifatida keng nishonlanadi. O'zbekistonda ham ushbu kunni nishonlash yaxshi an'anaga aylangan. Jamiyatda millatlararo totuvlik va o'zaro hamjihatlik ruhini kuchaytirish, millatidan qat'iy nazar, mamlakatimizning barcha fuqarolari uchun teng huquq va imkoniyatlarni ta'minlash O'zbekiston davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasining millatlararo sohasidagi davlat siyosati konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonning imzolanishi ham ramziy ma'noga ega. Bag'ri kenglik haftaligi doirasida bir qator madaniy, gumanitar, ma'naviy, ma'rifiy va ilmiy amaliy tadbirlar bo'lib o'tdi. Ularning asosiy maqsadi millatlararo totuvlik va diniy bag'ri kenglikni kuchaytirishdir. Uchrashuvlarda keng jamoatchilik, ayniqsa yoshlar jalb qilindi. Ularda respublikada istiqomat qiladigan turli millat va illatlarning madaniyati, urf-odatlarini saqlash, ularning mamlakat rivojiga qo'shadigan hissasi xususida so'z bordi. Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanidagi 19-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ham xalqaro bag'ri kenglik kuniga bag'ishlangan festival bo'lib o'tdi. Yurtimizda 130 dan ortiq millat va illat vakillari yagona va ahil oila farzandlaridek yashab, shu tabarruk diyor ravnaqi, xalq farovonligi, yurt tinchligi yo'lda samarali mehnat qilmoqda. O'zbekistonda davlat siyosatining eng muhim yo'nalishlaridan biri bag'ri kenglik va insonparvarlik madaniyatini rivojlantirish, millatlararo totuvlikni mustahkamlash, yosh avlodni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalashdir. Bo'lib o'tgan mazkur festivalning ahamiyati ham shunda. Guvoh bo'lib turganingizdek, tadbirda turli millat vakillarining milliy urf-odatlari va an'analari maktab o'quvchilari nigohida. Bo'lib o'tgan mazkur festival turli sahna ko'rinishlariga boy bo'ldi. Ko'rik-tanlovning milliy liboslar deb nomlangan bosqichi ham ishtirokchilarni befarq qoldirmadi. Mamlakatimiz hududida yashovchi barcha fuqarolar teng huquqlidir. Shuningdek, milliy an'ana va udumlar, qo'shiq va raqslar ham namoyish etilib, ishtirokchilarga ko'tarinki kayfiyat ulashildi.